Disney va Marvel kompaniyasi aktyor Ryan Reynolds ishtirokidagi Deadpool 3 filmini orziqib kutilgan reklamasini taqdim etdi. Don't just stand there, you ape. Give me a hand up. Nope, I'm actually okay. Thank you very much. Reynolds ham va Wolverine roliga qaytgan aktyor Hugh Jackman ham Marvel sinematik olamiga birinchi marta kirishi mumkin bo'lgan filmning ramziy nomi Deadpool va Wolverine ekanligini treyler orqali ma'lum bo'ldi. Ko'zni qamashtiruvchi treylerda Reed Wilson oxirgi marta Loki kinofilmida ko'rganimiz vaqtni o'zgartirish irodasi tashrifidan so'ng bizni ko'p dunyoga qaytaradi va bu vazifani faqat u qila oladigan vazifa unga qahramonlar orasida qahramon bo'lish imkoniyatini beradi. Wade Wilson? Who's asking? Whoa, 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 whoa. Is that supposed to be scary? Pegging isn't new for me, friendo, but it is for Disney. Marvel sinematik olamining brend yuzi bo'lgan qasoskorlar lavhalari ko'rsatilgan Wade o'zini Marvel olamining isosi deb e'lon qilib, chora ko'rganida biz aniq tushunamizki, Deadpool biz oxirgi 10 yillik davomida ko'rgan ko'plab personajlarimizning qasoskorlar bilan birga bo'ladi deb umid qilishimiz mumkin. Birgalikda ular Fox va X odamlar olamini butunlay tugatish arafasida voqealar qayerga olib borishini oldindan aytib bo'lmaydi. Filmda Reynolds va Jackmandan tashqari Vanessa roliga qaytgan Morena Baccarinni ham ko'rishimiz mumkin. It's been a challenging few years, for sure. But I'm happy. That is because of each and every one of you. I'm the luckiest man alive. Make a wish, buddy. Trailerdan tashqari, filmning birinchi afishasi ham tarqaldi. Qahramonlarning logotipiga ishora qiluvchi yurak shaklidagi do'st marjonlari aks etgan va eng yaxshi do'stlar deb yozilgan plakatni ham ko'rishimiz mumkin. Deadpool va Wolverine 26 iyulda kinoteatrlarda premyera qilinadi. God, I love this part. Wait! Don't just stand there, you ape. Give me a hand up. Nope, I'm actually okay. Thank you very much.